Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Mana yana truba установка qilgani kelgandik. Boshlaganmiz ishlarimizni. Muhammad Ali mana ulayapti. Bugun 30 dekabr 2025-yil. Xudo xohlasa, bu yilgi oxirgi ishlarimizdan biri. Ha, Muhammad Ali? Bugun tug'ilgan kunim bo'lsa ham ishlayveraman men shunaqa. Mana truboyimiz. Ishlab yoqqanimizdan keyin davomini qo'yamiz. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar shunaqa xizmatlar bo'lsa. To'g'ri, Muhammad Ali? Albatta. Легендарный Terminator котёл imizga qo'yyapmiz. Assalomu alaykum, mana turbani qo'yib bo'lib, yoqdik котёл imizni. Yonishlari чётко yonmayapti вроде. Turboyimiz gradusi, ishlashlari, xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Shunaqa xizmatlar bo'lsa, allo desalar, ishlarini borib bitirib beramiz. Xudo xohlasa, чётко qilib aloqaga chiqaverasizlar.